Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumani yilning 4 faslida bor tarovati bilan namoyon. Go'zal tabiati, viqorli tog'lari hududga kelib ketuvchilarning keti uzilmasligiga omil. Keyingi paytda Chimyon tog'larida turizm sohasi taraqqiy etmoqda. Zamonaviy investitsiya loyihalarini amalga oshirish, turizm uchun sharoitlarni yaxshilash, ayni sohada yangi ish o'rinlarini yaratish borasida amaliy sa'y-harakatlar olib borilyapti. Kuni kecha yangi dam olish maskanlari foydalanishga topshirilgani bunga bir misol. Hamkasbim Jobir Asqarov mavzuni davom ettiradi. Dengiz sathidan 1700 metr balandlikda joylashgan Chimyon tog'lari shaharning shovqin-suronli, tezkor turmush tarzidan biroz tin olishni yoki shunchaki maroqli hordiq chiqarishni istaganlar uchun ajoyib maskan. Samarqanddan keldik. O'g'illarim, kelinim, nevaralarim bilan Toshkentni aylandik. Toshkentniki chiroyli bo'lib ketibdi. Bultur kelgandim. Undan ham chiroyli bo'libdi. Chimyonga ham keldik bugun. Dam olyapmiz. Hamma yaxshi dam olyapti. Yangi yildan oldin hammani tabriklayman. Chimyonga chana uchdik. Keyin qo'rg'onchalar o'ynadik. Qorbola yasadik. Menga juda yoqyapti. Bo'stonliqni nomiga monand go'zal go'shaga aylantirish ishlari allaqachon boshlab yuborildi. Jumladan joriy yilning may oyida Chorvoq erkin turistik zonasi direksiyasi tashkil etilib, mazkur tuzilma zimmasiga turizmni rivojlantirish borasida qator vazifalar yuklatildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ayni paytda turistik zona hududida 229 ta obyekt mavjud. Joriy yilda 6 ta yangi mehmonxona qurilib foydalanishga topshirildi. 2019 yilda yana 11 ta mehmonxona qurilishi ko'zda tutilgan. Mazkur hududda yangi avtomobil yo'llarining barpo qilinishi natijasida Chimyonga olib boruvchi yo'lning uzunligi 20 kilometrga qisqardi. Bulardan tashqari chet ellik ko'pgina investorlar, mahalliy tadbirkorlar tomonidan 60 dan ziyod loyihalarni Chorvoq erkin turistik zonasi hududiga joylashtirish bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Ular bilan hozirgi kunda hujjatlarni taqdim etish, hujjatlarni tayyorlash va joylarni aniqlash bo'yicha amaliy ishlar olib borilmoqda. Bo'stonliqdagi dam olish joylari qatoriga yana bittasi qo'shildi. Surpa ko'ngilochar majmuasi. U Chorvoq erkin turistik zonasida qurilgan ilk sport sog'lomlashtirish va sayyohlik markazidir. 9 gektar maydonni egallagan mazkur majmuada mahalliy va xorijlik mehmonlar nafaqat dam olishi, balki sog'ligini tiklashi, qishki sport turlari bilan shug'ullanishi uchun sharoitlar yaratilgan. Bolalar maydonchalari, attraksionlar, sport maydonchalari, kortlar, kottej va chaletlar o'zaro uyg'unlikda mujassamlashgan. Chorvoq erkin turistik zonasida muqobil energiya manbalaridan samarali foydalanishga alohida e'tibor qaratilmoqda. So'nggi paytlarda qurilayotgan inshootlarda ayniqsa ularning elementlarini ko'rishingiz mumkin. Masalan, ushbu dam olish va sog'lomlashtirish majmuasi mana bu quyosh panellari orqali 100% elektr energiyasi bilan ta'minlangan. Majmua ochilishi bilan ilk mehmonlarni qabul qila boshladi. Biz maza qilib hordiq chiqarayotgan oila vakillaridan birini suhbatga tortdik. O'zbekistonimizda juda ham katta o'zgarishlar ro'y beryapti. Masalan, yangi qurilayotgan mehmonxonalar, muz saroylarimizning qurilishlari juda ham chiroyli bo'lib qurilyapti. Bo'stonliq tumaniga tez-tez chiqib turaman men bolalarim bilan, navara qiz kelinlarim bilan. Ana o'sha yerda maza qilib dam olishli joylarni ko'ramiz. Qurilgan bu imoratlari, qurilgan bolalarning o'yingohlari juda ham chiroyli, shinam qilib, kichkina qilib qurishgan, uch burchak qilib, xonani o'zida hamma narsasi mujassam. Shuningdek, majmuaning pastki qismida chang'i uchish maydonini barpo etishga ham kirishilgan. Tez orada u ham foydalanishga topshiriladi.